Bu bizlar Горка katta dachamiz. Ish kunlari 2,5 million so'm, iyun oyiga 10-12 kishigacha, juma shanbalari 300-350 atrofida, iyullaga, ya'ni ish kunlari 250, juma shanbalari 350-400 atrofida bo'ladi. Odam sonini ham e'tibor beringlar. 10-12 kishi, ya'ni 20 kishigacha bo'lganga narx-navo o'zgaradi bu yerda. Bu dachamizda hamma narsasi bor: kompyuter, bilyard, stol tennis, ikkita двухспальный, зима, лето basseynlari bilan. Manzaralariga ham baho berasizlar. Butun Chorvoq hammasi ko'rinib turadi. Va ko'chadagi basseynimiz 13 ga 8, qozonchoq, mangal, hamma narsa bor, аккуратный, fayzli, ichkilisiz qo'yiladi. Yoqqan bo'lsa, tanish bilishlarga ulashib qo'yaverasizlar. Har doimgidek kadr ortida R86 xizmatinglar.